بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز برادرلر قدردان أكوك أبا سنجلر بغن بر سوال كيجن شو سوال يزاسدن براس صحبات قلمز كيشرا خمى بملال يودة yoki ishda ko'chada bo'lsa eshitish imkoniyati qaydnoma asosida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilsin, barchalarimizni haq dinni haq manbadan o'rganib, salaf ummat tushungan mafhum orqali unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Bid'atdan, yangi fikr, aqida, e'tiqod tushunchalarida o'zining shaxsiy fikriga mubtalo bo'lib qolish, o'zining shaxsiy nafsini iloh qilib olishlik balosidan bizlarni Alloh taolo uzsin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga 23 yillik muddatda manhala, daraja o'laroq asta-sekin nozil qildi. Ba'zi hodisalar sahobalar orasida savolga sabab bo'ldi. Ya'ni ba'zi muammolar chiqib yechim talab qilingan paytida Haq subhanahu va taolo bandalarning oralarida vujudga kelgan muammolarni hal qilishlik uchun oyatlarni nozil qildi. Va Qur'oni Karimda har bir masalaga shariat nuqtai nazaridan ya'ni murojaat qilishlikni alohida buyurdi. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. فلا وربك يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. فلا بو يعني o'zidan oldin bir jumla yoki bir tushuncha bir mafhumiyatni oldinga surayotgan bu masalaning yechimi mana bu bo'lsa kerak deyayotgan odamlarning barchalarini inkor qiladigan kalima bu. Yo'q, siz o'ylaganchalik emas, siz tushunayotganchalik emas. Hodisa voqea, vaziyat shuki fala, siz o'ylaganchalik emas. Va robbika, va sizning robbingizga qasam. Vaziyat insonlar o'zining shaxsiy tushunchalari bilan ilohiy dasturga aralashishliklariga taqozo qilmaydi. Balki insonning shaxsiy tushunchalari ilohiy dasturga bo'ysunishlikni taqozo qiladi. Fala. Yo'q. Sizlar bunaqa fikrlaringizni bir chekkaga qo'yinglar. Robbingizga qasamki, Allohga qasam, payg'ambar alayhi salatu vasallamga xitob bu. Sizning Robbingizga qasamki, la yu'minuna. Bular sahobalar va qiyomatgacha payg'ambar alayhi salatu vasallamga iymon keltirdim degan kishilarga sifat o'laroq Alloh taolo aytayaptiki, yo'q, iymon keltira olmaydilar. La yu'minuna. Allohga qasamki iymonli bo'la olmaydilar. Sharti bor. Hatto la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Hatto o'z oralarida o'sib chiqqan oddiy masalalarda ham sizni hakam qilmagunlaricha. Ya'ni musulmonlar oralaridagi tushunchalarda fima shajara baynahum, musulmonlar orasida o'sib chiqqan bir masalani payg'ambar alayhi salatu vasallamni hakam qilmaguncha. Fima shajara baynahum. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. Keyin ularning masalalariga siz bir hukmni chiqarsangiz, o'sha chiqargan hukmingizga ular taslim bo'lib qalblarida haraj qolmaguncha va yusallimu taslima, tamomila taslim bo'lib shu hukmga bo'yin sinmagunlaricha mu'min bo'la olmaydilar. Shariatning
Altın kaidesi. Şeriatının kıyamete kadar insanların saadet menbai buluşluğunun asası kalitesi şu. Biz şahsi düşüncelerimizi şeriatke hakim kılmasligimiz gerek. Şeriatını şahsi düşüncelerimizge hakim kılışımız gerek. Ana uşanda biz hakiki manada Allah subhanahu wa ta'ala nazil kılgan ilahi desturge amal kılgan bolamiz ve Allah subhanahu wa ta'ala'nın bizlerinin tepemizde saadet kefaleti olarak nazil kılgan kitabke, sünnetke, Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın yollarige ergeşken bolamiz. Tilda hakkı ergeşiyemiz, Allah'ın kelimesi âli buluş gerek degen dava kifayemez. Bu davanı hamma kıla uğradı. Lekin amal kılışlıkta sizge yokmay kalsa hem şeriyetke boyun sunuşluğunuz talep kılınadı. Bo'lmasa la yu'minuna deyapti Alloh taolo. Iymon keltira olmaydilar. Kelasi zamonda aytibdi Alloh taolo. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sizni o'zlarining oralarida hakam qilmagunlaricha. Mavzu birodarlar, bu biroz oldinroq bid'atga homilador bo'lib qoldi deb e'lon qilganimiz Mahmud haqida savol keldi menga. Savolda Mahmud o'zining atrofidagi odamlarga ilohiy vahiy da'vosi bilan ba'zi narsalarni farz qilyapti ekan. Ya'ni o'zining jamoasida bo'lishlikni musulmonlarga farz deyapti ekan. Hizb-i tahrir bo'lish kerak ekan hamma. Ya'ni har bir mu'min odam hizb-i tahrir bo'lishligi kerakmi? Har bir mu'min odam hizbga qo'shilishligi farzmi? Degan savolni menga jo'natishyapti. O'zi aslo bu sal ahli xushi joyida inson Mahmudni bu gaplarini fikrini buzmagan, ya'ni fikri buzilib ergashsammikin demagan. Faqat buni ilmiy asosda, Qur'on sunnat asosida gapining javobini eshitsak deyishyapti va menga bir ovozni jo'natishdi. Bu ovozni qo'yib beramiz va bu gaplarini shariat nuqtai nazaridan nima ekanligini o'rganib chiqamiz. Bismillah. Hizbiy bo'lish iymon martabasi, lekin mu'min odam farzni ado qilish uchun hizbiy bo'lishligi kerak. Iymonning shartlari hizbiylik degan sharti yo'q. Iymonning shartlari bilan mu'min bo'lishlik uchun hizbiy ham mu'min bo'ladi, hizbiy emas ham iymon keltirsa mu'min bo'ladi. U iymonning sharti bo'lgan narsa emas. Hizbiy kirgandan keyin mu'min bo'ladi degan gap yo'q. Lekin hizbiy faoliyat Alloh subhanahu va taolo Qur'onda farz qilgan faoliyat. Gapni qarang. Bu sal oxirgi paytlarda kallasidan yiqilib tushganga ham o'xshaydi. O'zi gaplari ya'ni ayqash uyqash edi, ya'ni bu nima deyotganini o'zi tushunadigan darajada emas edi. Mening taxminim bo'yicha Ukrainada buni jiddiy ma'noda muammoga tiqib qo'yishgandan keyin hizbiylar bunga yordam berib, ya'ni pul sarflab, nimadir qilib yo'lini qilib olib chiqishgandan keyin endi majbur bo'lyapti hizblar haqida yeganini qusishlikka. Men qo'porroq qilib misol keltirgan edim, homilador bo'lib qoldi degan edim. Mana homilasini ko'ryapsizlar, o'lik tug'di ya'ni. Ko'zi yoribdi Mahmudni. Gapni qarang, hizbiy bo'lish iymonning shartlaridan masu, har bir musulmon hizbiy bo'lishi kerak deyapti. Kerak bu farzga dalolat qiladi. Gapni davomida ham shuni aytibdi. Gapni davomida ham aytibdi. Hizbiy faoliyat Qur'on buyurgan farz faoliyatlardan hisoblanadi deyapti. Endi hizbiylarning faoliyati to'g'risida ko'p gapirdik. Hizb-i Tahrir jamoasi o'sib chiqishlik muddati 1954-55 yillarda paydo bo'lgan. Buni Taqiyiddin Nabahoniy degan odam tashkil qilgan. Taqiyiddin Nabahoniy Said Qutb bilan o'rtada problemasi, muammosining natijasi olarak bu yo'lni boshlagan. Asli yo'lning boshi Ihvonul Musliminga aloqador bo'lgan yo'l bo'lgan. Taqiyiddin Nabahoniy Ihvondan ajrab chiqib o'zi alohida tashkilot tuzgan va tashkilot tom ma'noda siyosiy tashkilot, partiya ya'ni islom manhajidagi yo'l emas bu. Hizbiylik farz deyapti buni Mahmud. Ya'ni ilohiy da'vo bor bu joyda. Alloh subhanahu va taolo
nozil qilmagan narsani ilmsizlarcha Allohning nomidan hizb jamoasining faoliyatini farz deb e'lon qilyapti. Bilmay qilayotgan bo'lsa jaholat, ahmoqlik, bilib qilayotgan bo'lsa kofir bo'ladi. Biz Mahmudga rahmimiz kelib, uni jinni tomi ketgan desak, rahmimiz kelgan bo'ladi hozir. Unga yaxshilik qilgan bo'lamiz. Chunki tomi ketgan odamni bu gaplaridan kufrga dalolat qilmaydi. Chunki jinni odamning kufri iymoni gapi bo'lmaydi. Mahmud jinni desak, unga rahm kelgan, rahmimiz kelgan bo'ladi. Yo, bu soppa soq aqli joyida bilib turib gapiryapti desak, unda kofir bo'ladi gapi bilan. Chunki 1954-yilga qadar yashagan milliard musulmonlar hizbiy bo'lmagan. Hizb-i Tahrir jamoasi bo'lmagan chunki. Ularning ahvoli bu aytayotgan farzni soqit qilgan bo'lib chiqib qoladi. Butun boshli ulamolar, butun boshli islom ummatini 1954-yildan keyin paydo bo'lgan bir partiyaning a'zosi bo'lishligiga farz deb e'lon qilyapti. Bu ko'zi yoriganda tomi ketib qoldi shekilli buni. Bid'at, o'sha virusli bid'at edi-da u. Gapni qaranglar. Iymonning sharti emas-u, hizbiy faoliyat farz deyapti. Davom etamiz. Ya'ni bu mu'min odamga farz bo'lgan amallardan bittasi. Lekin qanaqa farz desa, farzi kifoya. Hizbiylik mu'min odamga farz bo'lgan amallardan bittasi ekan. Mu'min odam hizbiy bo'lishligi kerak ekan, farz ekan, faqat farzi kifoya ekan bu. Bir amalning farz farz emasligi, ya'ni farz, farz bilamiz-a? Farz vojib, inson qilmasa gunohkor bo'ladigan ishlardan. Masalan, janoza namozini o'qishlik farz. O'sha farzi kifoya doirasini aytaylik. Oramizda qorilar bo'lishligi farz, farzi kifoya. Oramizda olimlar bo'lishligi farz, farzi kifoya. Bularning barchasining dalili bor. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadislar majmuasi, Qur'oni Karimda nozil bo'lgan oyatlarning usuli qoidasiga ko'ra farzlarning belgisi bor. Farz bo'lishligi uchun buyruq tarzida matn kelish kerak. Va bu matn mutawotir bo'lish kerak, yaqinni ifoda qilish kerak. Mutawotir yaqinni ifoda qilish kerak. Farz shunda dalolat qiladi. Masalan, 5 vaqt namoz o'qishimiz farz. Buni hech kim inkor qila olmaydi, chunki Qur'oni Karimda va aqimus solata, namozni qoyim qilinglar deb buyruq bor, amr. Al amru tufidul wujub. Amr bu, buyruq bu. Lekin Qur'oni Karimda birodarlar, birorta joyda hizbiy bo'linglar degan buyruq yo'q. Hadisi sharifda hizbiy bo'linglar degan birorta buyruq yo'q. Chunki buyruq bo'lmasligini tabiiyligi, chunki hizbiylik yo'q. Hizbiylik yo'q. U 1950-yildan keyingi faoliyat bu. Bu Mahmudni tomi joyidamikin? Bu o'zini atrofidagi odamlarni shu qadar go'l, shu qadar ya'ni ahmoq deb o'ylarmikin? Bularni misoli, kulgili misoli bor. Shiyalardan biri Imom Boqilloniy bilan bo'lsa kerak, bahs qilish uchun masjidga yig'ilishadi. Masjidga yig'ilishganda yo Imom Boqilloniy, Imom Abu Hanifa, xullas kim bilandir. Salaf bizda ahli sunna val jamoaning ulamolaridan. Yig'ilishganlarida o'sha ahli sunnaning olimi kovushini qo'ltig'iga qistirib olib masjid ichiga kirib ketadi. Kirib kelsa, hali shiya aytadiki, nimaga kalishingizni qo'ltig'ingizga qistirib oldingiz desa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlarida bir shiya kalish o'g'irlagan ekan. Shunga bilib oladimi deb olib qo'ydim, qo'ltig'imga qisib oldim desa, shiya kulgan ekan. Ya, siz qanaqa olimsiz? Payg'ambar alayhi assalom davrlarida shiyalar bo'lmagan-ku. Desa, u kishi, shiyalar bo'lmasa, bo'lmagan bo'lsa, san bilan nima bahs qilamiz bo'lmasa debdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam davrlarida bo'lmagan maslak, sen shiyaman deyapsan. Qanaqa san unda sunnatga muvofiq bo'ladi sen ishing?
Mahmud'da ahvalını karayın. 1950. yıldan keyingi faaliyet farz-ı kifayeymiş. Bunu kim ilan kıldı? Kim ilan kıldı? Nemege suyanıp yapır yaptı bu? Şunu yapını işitip şunu makul kuryetken adamlar var mı ki? Bunu ilimsiz, aytayotgan gapini dalili usuli tagi qoidasi fundamenti yo'qligi ma'lumini o'sha bahsdan qochib turli xil o'zini manevr qilayotganligi bahona u ya'ni ilmiy asosi yo'q bir marta ilmiy asossiz bahsga chiqib qo'yib ancha muncha talofat yetganligi aniq bunga lekin atrofida o'sha trolling kampaniyalari bilan pul tikib har xil ishlar bilan o'zini faoliyatini pul tikib rivojlantirishga urinayotgani shar'iy nuqtai nazardan asosga ega emasligi va bular bir partiya ekanligi partiya jamoat ya'ni siyosiy yo'nalish sotsiologlar tomonidan o'rtaga qo'yilgan jamoat ekanligi aniq shar'iy nuqtai nazardan buni o'sha tepasidagi Hizib degan gapini shunday olib tashlab kommunizm desangiz tushaveradi. Xilofat degan gapini olib tashlab kommunizm desangiz, Hizib degan gapini olib tashlab kommunist desangiz bir xil sistema. Chunki Hizbut Tahrir jamoasining sistemasini tuzgan odam Taqiyiddin Nabahoniy sotsiolog bo'lgan mutaxassisligi. Shar'iy nuqtai nazardan ulamolar uning ilmli ekanligini hech kim e'tirof qilmagan. Ahli sunna val jamoaning ulamolari Taqiyiddin Nabahoniyni sotsiolog ekanligini bilishadi. Jamiyat shunosi ya'ni Leninning davomchisi. Bu iymonli xolos. Lenin kofir bo'lgan. Bu o'sha Leninning revolyutsion fikrlaridan foydalangan, kapitaldan foydalangan, shu asosda hizbiy jamoani islomiylashtirishga harakat qilgan. Xilofatni o'rnatsak hamma narsa joyiga tushadi. Kommunist kommunizmni o'rnatsak hamma narsa joyiga tushadi. Bir xil lug'atlar. Islom dini inqilob dini. Kommunistik tuzum inqilob bilan quriladi. Bir xil gaplar. Hizbiylar jamiyatning eng yetakchi insonlari. Kommunistlar jamiyatning eng yetakchi insonlari. Bir xil birodarlar. Bularning faoliyatlari ostida o'sha 1930 yilda Germaniyada sionistlar tomonidan xilofatni qayta tiklashlik haqida e'lon tarqatilib musulmonlarni yig'ishgan. Kim bu jamoani, mana shu jamoani ichida xilofatni qaytadan xohlaydi? Chunki o'shalar tomonidan suqut bo'lgan edi, ular yiqitgan edi. Ming turli xil nayranglar bilan. Endi yana bu fikrlari kimdan chiqarkin, uni o'zimiz boshqaraylik. Bizdan beruxsat bu hodisa bo'lmasin degan ma'noda tashkilot tashkil qilishgan. Turkiyadan boshqa barcha davlat yig'ilgan. Va u joyda o'sha Turkiya bormaganligi va turli xil o'tda siyosiy o'yinlar bor. Siyosiy o'yinlar orqasida sionizm tashkiloti yotganligini sezganligi uchun juda ko'pchilik bu joyda tuzoqqa tushganligini sezgan. Keyin vaqt o'tishi bilan o'sha ixvon tashkilotlarining ichidan Taqiyiddin Nabahoniyni tanlashgan. Va u odamga vazifa yuklatilgan. U odam bilib qilgan, bilmay qilgan bu bizning ishimiz emas. Lekin bu tashkilot, bu jamoat musulmonlar tomonidan qurilmagan. Hizbut Tahrir jamoasining to'liq g'oyalari barchasi bil ittifoq hamma ulamolar biladi, islom ummatiga zarar berish uchun o'rtaga chiqarilgan. Islom nomidan harakat qiladi va musulmonlarga zarar berishlik uchun chiqarilgan. Va 1954 yildan 2019 yilga qadar Hizbut Tahrir jamoasi butun dunyoda biror marta musulmonlarga foydali ish qilmadi. Foydali ish qilmadi. Eng og'ir musibatlar shular orqali keldi. Buni Mahmud boshqa joyda aytayotgan emishki, payg'ambar alayhissalomga ergashganlarda ham musibat bo'ldi-ku, deyapti ekan. O'zini o'sha musibat ma'nosidagi gapini Rasulullohning sahobalariga
tashbih qilyapti. Musibat albatta musulmonlarga kelishligi aniq u, lekin payg'ambar alayhi salatu vassalom ko'rib turib, bilib turib musibatga otmaganlar odamlarni. Sulh imkoni bo'lsa sulh, to'g'ri yo'l bo'lsa to'g'ri yo'l, kelishuv bo'lsa kelishuv, jihad bo'lsa jihad, hijrat bo'lsa hijrat qilganlar. Buni o'zini ilohiy qo'llab-quvvatlovchisi bor. Payg'ambar alayhi salatu vassalomning yonlarida har doim Jabroil alayhi salatu vassalom bo'lganlar. Har bitta faoliyatlarini nazorat qilganlar, to'g'ri bo'lsa tasdiq, noto'g'ri bo'lsa to'g'rilaganlar. Bu hizbiy jamoani farzi kifoya deyapti. Bir jamoat hizbiy bo'lish kerak ekan, o'sha farzi kifoyani ado qilgan bo'lar ekan. Da'vo nima? Biz amri ma'ruf qilyapmiz, nahiy munkar qilyapmiz. Ey, amri ma'ruf qilishlik ilm talab qiladi. Ilmi yo'q odam, lavmatal la'im deydigan odam amri ma'ruf qilishligi harom bu ma'noda. Qur'onni o'qib turib ma'no aytishni bilmagan odam Qur'onga o'zining shaxsiy tushunchasini aytsa, suhbatni boshida boshlagan oyatimizga zid amal qilgan bo'ladi. Farz bir narsani farz deb e'lon qilish, voyoo, bu faqat Allohning haqqi bu. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning haqlari. Qiyos, ijmo, bular hammasi Qur'on va sunnatga suyanish kerak. Buni ogohlantiringlar birodarlar. Bu yo jinnixonaga yotsin, yoki tavba qilsin chiqib. Qilayotgan ishi kufri amal bu. Shu faoliyat bilan musulmonlarning bir qismi harakatlansa va ko'zlagan g'oyasiga yetsa, qolgan musulmonlar gunohkor bo'lmaydi. Lekin shu faoliyat ko'zlagan maqsadiga yetmasa, ya'ni Alloh so'zlari oliy bo'lmasa-da, bular yordam bermasdan shu qornini g'amida yurishdan davom etsa, gunohkor bo'ladi. Hizbiy bo'lish iymonning sharti emas, lekin mu'min odam farzni ado qilish uchun hizbiy bo'lishligi kerak. Hizbiy degan ahli sunnaga teskari degan va ahli sunnadan mas degan gap emasda, o'zi aynan hizb sunnat asosida qurilyapti. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'tarib kelgan Qur'onlardagi gapda bu. Oli Imron surasini 104-chi oyati bu. Shu oyatga binoan odamlar yig'ilib yaxshilikni amalga oshirish uchun yig'ilyapti. Ahvolni qarang. Bu tuyaga aytishgan ekan, tuyaga. Nimaga bo'yning qiyshiq desa, o'zi qayerim to'g'ri degan ekan. Hozir buni qayerini to'g'rilash kerak? Buni qayerini to'g'rilash kerak? U to'g'ri joy yo'qki. Hizbiy sunnat asosida qurilayotganimish. Birinchi gapidan boshlaylik. Sunnat asosida hizbiy qurilayotganimish. Va bu sunnat asosida qurilayotganiga Qur'on payg'ambar alayhi salatu vasallam olib kelgan Qur'onday gapimish. Hizbu Tahrir jamoasi Qur'on deg ekan. Qur'onga tashbih qilinyapti. Ya'ni Hizbu Tahrir Qur'on ekan. Xuddi shunga o'xshaydi, deyapti. Bu yoshligida satresini olmaganmikin, yon atrofidagilar so'ranglar, sal davolanmagan bo'lsa keyinchalik ta'siri bo'ladi-da, shunaqa aljiratolog bo'lib qoladi keyinchalik odam. Davolanmasa yoshligida. Jinnimi bu? Jinnini gapishga bu? Hizbiy jamoatmish, Qur'onday gapimish. Payg'ambar alayhissalom olib kelgan Qur'onday gapimish. Oli Imron surasini 104-chi oyati shu faoliyatimish. Bir jamoat yig'ilib shu ishni qilyapganimish. Endi Oli Imron surasini o'qiylikchi. Oli Imron surasi 104-chi oyatda Alloh taolo nima dedi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sizlardan bir jamoat bo'lsin. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ أُمَّةٌ أي جَمَاعَةٌ. Sizlardan bir jamoat bo'lsin. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ yaxshilikka da'vat qilsin. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ ma'rufga, ya'ni ma'rufga buyursin. Va yanhauna anil munkar, munkardan, ya'ni xalq orasida munkar bo'lgan ishlardan odamlarni qaytarsin.
va ulaika humul muflihun, ana o'shalar najot topuvchilardir deyapti. Oyatni lug'aviy ma'nolari shundan iborat, buni tafsirida ham, tafsiri hilolni ko'rsanglar, o'zbekchasini biladiganlar ko'rsin. Lekin buni Ibn Kasirdan o'qiylikchi, Ibn Kasir nima deyaptilar? Bu oyatni tafsirida Qurtubiy ham bor ekan, Ibn Kasirni o'qiylik, Ibn Kasir da ma'noni ko'ramiz. Ya'ni bu oyat Hizb-ut Tahrir bo'lishlikka chaqiradimi yoki Hizb-ut Tahrirning faoliyatiga chaqiradimi? Hizb-ut Tahrirning faoliyatlari turli xil aytdik uni. Sotsiologlar tomonidan tashkil qilingan siyosiy partiya o'laroq nomi ham shu Hizb-ut Tahrir degani o'sha ozodlik partiyasi o'zi. Ozodlik partiyasi degani partiya jamoat u. Bu o'sha ummatundagi jamoatni bizmiz deyapti. Ya'ni 1954-yilgacha bu oyatga amal qilinmagan ekan. Bu oyat to'xtab turgan ekan. Kelib mana hozir endi bular tug'ilib dunyoga kelgandan keyin oyat o'rtaga chiqibdi. Ungacha faqat tilovat qilingan ekan xolos. Unga amal qiladigan bo'lmagan ekan. Bu jinnining gapida bu. Endi tafsirini ko'raylik. Qawlu ta'ala. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wal takum minkum ummatun ay muntasibatun lil qiyami bi amrillahi fi ad-da'wati ila al-khayri wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Alloh taolo aytibdiki, sizlardan bir jamoat bo'lsin. Allohning amrini qoyim qilish, Allohning amrini qoyim qilishlik bilan muntasib bo'lgan. Shu bilan harakat qiladigan jamoat bo'lsin. Qaysi ma'noda desa, da'vat, yaxshilikka da'vat qilish ma'nosida. Da'vat bilan buyruqni farqi bor. Wal amru bil ma'ruf, amru ma'ruf qiladigan va nahy anil munkar, nahy munkar qiladigan. Hizbiylarni bu oyatni gap o'tib ketyapti. Bu o'zi ham bilmasa kerak. Hizbiylar bu oyatni tafsir qilganda aytishadiki, da'vat hammaning ishi. Yaxshilikka chaqiraverasiz. Lekin amri ma'ruf qilish, nahiy munkar qilish bu buyruq bilan bo'ladigan ish. Buni faqat hizbular hizb tahrir qiladi. Davlatni o'rnatadi, davlatning o'zini ichki ishlari, tashqi ishlari, xavfsizlik tizimlari bo'ladi deydi. O'sha tizimlarda odamlarni majburlab bir ishni qildirish, masalan, jazo berish, shunaqa narsalar hammasi amr ma'rufga kiradi, nahiy munkarga kiradi. O'sha ishni qoyim qilish uchun biz muntasib bo'ldik degan da'voni qilishadi. Mahmud bu qadar ma'noga tushunmasa kerak-ku, men ularni asl ildizini aytibman. Bu oyatni o'zlariga, ya'ni shior qilib bo'yinlariga osib olishligining sababi shu. Oyatni shaxsiylashtirishyapti. Shaxsiy fikrlarini oyatga solishmaydi. Oyatni shaxsiylashtirishyapti. Va ulayka humul muflihun. Ana o'shalar najot topadilar, topganlar. Va ulayka humul muflihun. Balog'atda shunday gap bor. Va ulayka humul muflihun ism bilan kelyaptimi? Bular doim najot topadi degani. Bularning bu faoliyat bilan harakat qilayotganlar doimiy najotda degani. Bu kim? O'sha najot topganlar kim? Hizb-ut Tahrirmi? Tafsirda nima deyapti? Qola Dahhak. Dahhak aytibdilarki, hum khassatu sahabati va khassatu ruwat. Ular sahobalarning xoslari. Va ruvatlarning xoslari. Ya'ni mujohidlar va ulamolar. Mujohidlar va ulamolar. Bular har doim Allohning dinini haq yo'lda oliy qilishlik uchun harakat qiladigan jamoalar. Farzi kifoyaligini shu yerdan olyapti. Va buni shuncha orqadagi tarixdagi odamlarni hammasidan o'chirib, bu bizga tegishli deyapti. Shaxsiylashtirik. Dinni shaxsiy jig'ildoni uchun ba'zilarni ayblayapti-yu, qornini o'ylab yurganlar bo'lmasligi kerak. Qornini o'ylab gapiryapti Mahmud. O'zini qorniga oyatni moslayapti. Bu ulamolar deyapti bitta Dahhak. Va sahobalarning xoslari deyapti. Buni keltirgan ulamolar aytadiki, o'sha sahobalarning xoslari kim desa, sahobalar ichida fiqhga mutaxassislashgan, tafsirga mutaxassislashgan, qiroatga
mutaxassislashgan jamoalar bo'lgan. Sahobalarning xos fuqaholari bo'lgan. Hamma sahoba olim deyilmaydi. Ya'ni hamma sahobalar ishonchli din ma'nosida ular yolg'on to'qimaydi, lekin olim sifatida ba'zi sahoba ba'zisidan ustun turadi. Shuning uchun masalan Badrda qatnashganlar alohida masala. Ba'zi ulamolar aytadi, Hasan Basriydan bo'lsa kerak, aytadilarki, bugun din to'g'risida og'zingizga kelgan gapni gapirib olyapsizlar. Bu qadimgi gap endi. Sizlar qo'rqmasdan fatvo aytib olayotgan masalalarga, sizlar qo'rqmasdan aytib olayotgan masalalarga Umar Badr ahlini to'plardi deganlar. Shura uchun Badr ahlini to'plab, bu masalada nima deysizlar derdilar. Shura qilardilar. Bu Mahmud Umardan ham baland bo'lib ketibdi-da. Mahmudni o'ziga menimcha vahiy kelyapti. Yangi farzlar tashkil qilyapti, ya'ni Hizbut Tahrir bo'lish har bir musulmonni vazifasi ekan. Iymonni sharti emas ekan u. Ozgina qopda, ozgina agar ozgina jim tursak, iymonni sharti ham qilib qo'yadi bu. Endi mana shu vaziyatda birodarlar, Mahmudni shar'iy nuqtai nazardan, shar'iy mahkama bo'lsa hozir Mahmudni olib kelib shu gapi uchun tavba qildiriladi. Sen nimaga farz deyapsan buni deyiladi. Oyatlar, hadislar islom ummatining o'sha asosiga ko'ra mahkamada tavbaga chaqiriladi. Va buni ma'lum bir muddat guvohligini soqit qilinadi. Chunki shariat nomidan farz bo'lgan narsani da'vo qilyapti. Ya'ni farz bo'lmagan narsani farz deb da'vo qilyapti. Buni guvohligi soqit birodarlar. O'zi ahli bid'atlarning guvohligi soqit edi, lekin o'sha atrofda yurgan birodarlar, agar uylanmoqchi bo'lsangiz, nikohingizda guvohlar, kamida 2 ta guvoh bo'lish kerak. Guvohlar ichida Mahmud bo'lsa, guvohlik nikohingizga shubha tushadi. Ehtiyot bo'ling. Chunki gapirayotgan gapi shar'iy nuqtai nazardan yo jinnilikka yoki kufrga dalolat qiladi. Jinnilikka dalolat qiladi desak, jinnining guvohligi guvohga o'tmaydi. Kufrga dalolat qiladi desak, kofirni ham o'tmaydi. Illo tavba qilish kerak bu. Sog'man, salomatman desa, doktordan bir spravkasini ko'rsatib, uni eshitayotgan odamlarga ko'rsatish kerak. Mana soppa sog'man, kechaga aytgan gapimga tavba qilaman deyish kerak. O'shanda mabodoki nikohda shu guvoh bo'lib turgan bo'lsa, unda nikohingizga shubha bo'lmaydi. Tavba qilsa, ummat uni ko'rish kerak tavbasini. Mana oyat qizib haqida hech narsa demadi lekin. Endi bu nima deyapti? Hizbut Tahrir jamoat. E'tibor bersangiz, o'sha sezgan edik uni yuziga sepkil toshib, qorni biroz ishib qolganligidan sezgan edik homiladorligini. O'shaning uchun aytgan edik, bu homilador bid'atga iloyo o'lik tug'sin dedik, mana o'lik tug'di. Xudo xolasa shu bilan qolganlarning ko'zi ochiladi. O'sha bid'atni bu ko'zi yorigandan keyin e'tibor bersangiz, faqat Hizb haqida gapiradigan bo'lib qopti. Boshqa suhbatlarda ham shu ekan. Hizb haqida gapiryapti faqat. Meni bilishimcha Hizb Tahrir bundan tribut qilyapti, ya'ni talab qilyapti. Talab qilyapti. Sen yedingmi qus deyapti. Yeboqni qusmog'i bor deyapti. Shuning uchun majbur bu. Uy qamog'ida o'tirib xizib deyapti. Hizb Tahrirni men masalan kofir demayman. Lekin islom ummatining ichidagi eng zarar kunanda viruslar bo'lar. Islom ummati endi yuksak bir maqomni, yuksak bir imkoniyatlarni qo'lga kiritayotgan paytda bular chiqariladi va o'sha ummatning qilayotgan hamma ishlari sabotaj qilinadi. Bular shunaqa tarbiya toptiriladi. Bularda dars metodlari bor. O'sha metodlar tugagandan keyin u odam ya'ni manqurtga aylanadi. Hech narsani anaqa qilmaydi. Ya'ni sintez analiz qila olmaydi. Bo'ldi, o'sha mana shu ish to'g'ri deb ketaveradi. Shariat nuqtai nazaridan to'g'rimi? Voqealik fiqhiga tushadimi? Uni ya'ni analiz qila olmaydi. Men bitta misolni aytgan edim. Shuni ham oqlab chiqqan edi. Shu faoliyat to'g'ri deb. Mana shu o'zimizda
oti nima edi? Tovoqsoyda. Tovoqsoyda bir meni bitta Akmal degan o'rtog'im bor. Qamalib qolgan. Qamalib tushdik deydi. Tushganda birinchi borganimizda birodarlar endi namozxon ibodatli birodar deb bir jamoat meni o'ziga qo'shdi deydi. Borib ular bilan o'tirib ovqatlansam, ovqatlanib bo'lishimizga hammasi cho'ntagidan sigaret olib chekdi deyapti. Hayron bo'lib qoldim deydi. Keyin bilsam, o'sha xizb jamoasini qabul qilgan xizb bo'lib tushganlar pasport sifatida ishlatar ekan, ya'ni o'zini xizbiyligini sigaret chekish bilan isbotlar ekan. Haligi inodini deydi, qaysarlik qilib, qasma-qasdiga sigaret chekar ekan, ha, xizbiyman men deb. Sigareti bo'lmaganin cho'ntagida nosi bor. Masalan, salafandan nosqovog'i bo'lar ekan bularni, salafandan bir tomoniga yarim yalang'och qizning rasmini qo'yib oladi, uni tomosha qilish ham bemalol, shunaqa bo'lgan o'sha davrlarda ularniki. Hozir buni sharmandasi chiqib inkor qilyapti, lekin shu ko'rgan, hayotda bo'lgan narsani aytayapman. Ichida nos. Noskash bular. Mahmud shu noskashlarni hozirgi kundagi tomi ketganlardan bittasi. Shu faoliyatni farz deyapti. Farzi kifoya ekan, noskashlarning faoliyati farzi kifoya ekan. Nos chekib, sigaret chekib butun ummatning oldida qilayotgan faoliyati Oli Imron surasining 104-oyati ekan. Bu qadar xor fikrdan Alloh taolo asrasin. Keyin bildim deydi bulardan, tabiatan bir musulmon odam namoz o'qib ibodat qilib yurgan odam sigaret chekishligi qanaqa tasavvur qilasiz-da odamlarni ko'zini oldida. Sog'lom sog'lom odam bu tabiatan buni qabul qilmaydi. Ular buni pasport qilib olishgan. Sigaret chekkanini ko'rsang, namoz o'qiyotganini ko'rsang, bilavering, u xizbiy deyapti. Keyin nima bo'lgan? O'sha paytlarda og'ir paytlarida, og'ir vaziyatlar. Zolim zulm, har turli vaziyatlar bo'lib turgan holat edi. O'sha vaziyatlarda ahli sunnaning farqlaridan bo'lgan, biz boy deymiz, bu birodarimiz puli bor, yaxshi odam. U ham qamalib qolgan payt. O'sha namoz o'qiydigan birodarlarni nazorat qiladigan nazoratchiga 1-2 so'm pulini berib, iltimos biz shu bomdodda o'qib olamiz, qaramay turgin. Nazorat seni qo'lingda. Ya'ni voqealikni to'g'ri tahlil qilib, vaziyatga ko'ra bir ibodatlari uchun yo'l qidirib, yo'lni topib, pul bilan hal bo'ladimi? Pul bilan hal qilishyapti. Shar'iy nuqtai nazardan bormi bunaqa narsa? Bor. Masalan deylik, cho'lda ketib turibsiz, tahorat qilish kerak, suv yo'q. Suv yo'q. Agar suv yo'q, tayammum qilsa bo'ladimi desa, sotib olishga puli bor va puli ovqatidan tashqari yetadi o'ziga. Bu odam tayammum qilmaydi. Pulga bo'lsa ham suvni sotib olib tahorat qiladi deydi. Fiqh bu. Ixtilofi bor. Ba'zilar sotib olish shart emas, tayammum qilsa bo'ladi deydi. Ba'zi sotib olib tayammum emas, tahorat qiladi deydi. Xuddi shunga o'xshagan namoziga to'sqinlik bo'lib turibdi. Qo'liga pul beryapti, qaramay turamiz deyapti. Bular namozini qo'yalayapti. Shar'an bormi? Bor. Voqealikka tushadimi? Tushadi. Musulmonlar ibodatlarini qilib olishlikka imkoniyat tug'ilyaptimi? Tug'ilyapti. Shunda yig'ib namozxon birodarlarni hammasiga aytishyaptiki, yakka-yakka o'qib olinglar namozingizlarni, biz shuni hal qildik, ya'ni o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, namozni o'qib olinglar. Ertalab azonni ovozi bilan eshitib uyg'onishibdi. Azon aytayotganimiz xizbiy chiqib olib, Allohu akbar deb. Zulm ostida turibdi biror. Hamma bir xil jamiyatda zulm ostida o'sha paytda. "Voy, nimaga oson aytyapsan?" desa, "Men haqni qoyim qilishim kerak. Haq parvarman." Ana u nazoratchini ham is xonasi chiqib ketib, kelib pulini qaytib berib, "O'chir hamdan, o'qimaysan namoz." Butun musulmonlar yana o'sha yerdan namoz o'qiy olmay qolgan. Bu bitta faoliyat xizb tahrirni "Valtakum minkum ummatun yad'un ilal khayr" oyatiga tusharmiz shu. Shu faoliyatimiz shu. Mahmud, toming joyidami seni? Kallang joyidami? Endi bu bitta shu joyda bo'lgan desak, Navoiyda Azamxon degan bizning bir ustozlarimiz bo'lardi, u kishi ham zonada o'tirdi, chiqqan. 200 dan oshiq xizbiyni tavba qilishligiga sabab bo'lgan ahli ilmlardan.
Navoiyda 200'dan ortiq Hizb-ı Tahrirni manaman degan dodalari qo'shtirno ichida o'tirib bahs qilgan bu kishi bilan hammani yig'ib o'sha zalda doskani qo'yib qo'yib mana shu xuddi shu oyatni valtakum minkun ummatun yad'una ilal xayr biz degan bir hizbiy deganda u kishi shuna doskaga yozgan. Yozib qani tafsir qilchi bu yerda qani hizb chiqsinchi chiqarchi menga hizbmi degan. Desa a bo'lib qolgan. Mahmudan bo'lib qoldi-yu. Shunaqa savol bermasangiz bo'lardi deb qoldi-yu o'tgan suhbatda. Biz jonli muloqotda u boshqa joyda men boshqa joyda turgandi bu ahvolga tushdi. Yuzma-yuz ko'rsangiz-a bularni. Yuzma-yuz juda mazasini qochiramiz bularni. Ya'ni bizning maqsadimiz ularning mazasini qochirish emas. Bu da'vogarlarni da'vosiga loyiq emasligini bilamiz. Eng kattalari hizbni qo'lida, ya'ni o'sha 5 ming, 10 minglab odami bor yoki 100 ta, 200 talab odamlari bor, dorislari, dars beradiganlari. Bahsda ko'pchilikning ichida pachaga chiqib qolgandan keyin hizbni jamoasini ichidagi g'ayratli, shijoatli bolalar turib-turib shuncha umrimni senga o'xshagan ifloslarga safladimmi men? Sen bizni aldaganmisan? Oyatning ma'nosi boshqa ekan-ku. Degan 270 menimcha 270 ga yaqin odamni hizbdan tavba qilishligiga sabab bo'lgan. Hozir bu kishi hozir bor. Xohlagan odam bo'lsa uchrashtiraman u odam bilan. Azamxon domla. Madrasada Mahatta Islom oliy madrasa ya'ni institutida usuldan dars berardi. Biz usuldan o'qiganmiz u kishining qo'lida. Shu kishi ya'ni Navoiy 47-chi zonada qamalganlardan so'ranglar, surishtiringlar buni. Biz aytayotgan gaplarimizni hammasiga javob beramiz. Yolg'on gapirmaymiz. Navoiy 47-da 200 dan oshiq odam hizbdan qaytganligini ko'rib, uni o'sha Haziyayn deydi, boshqa ya'ni rahbarlari domlaga kelib aytganki, siz nima desangiz qilib beramiz sizga deyshgan. Keyin bu kishi kirib aytgan Haziyaynga. Bu qamalganlarni, ya'ni diniy motiv bilan qamalganlar hammasi baribir namoz o'qiydi. O'sha og'ir paytlar endi u paytlar, yaqindagi gap emas bu. Baribir namoz o'qiydi. Bunga to'sqinlik qilmanglar, shuni beringlar, o'qisin namozini o'zi. Desa, u aytganki, bo'pti mayli, o'qiyversin. O'qiyversin, faqat jamoat o'qimasin. 47-chi zonaga maxsus bu ruxsat. O'sha paytlarda hamma biladi namoz to'sib qo'yilgan paytlari. Bo'pti, alohida o'qib olsin. Kelib keyin bu kishi hammani kutubxonaga yig'ib, birodarlar, shunaqa bo'ldi, men gaplashib chiqdim. Hamma o'zi alohida namozini o'qib olsin. Kelishdik. Bu masalada anaqa qilmaylar. Desam deydi, bomdodda uyam. Yo bomdod, yo peshinda. Jamoat bo'lib yana hamma qatnaydigan koridor bor, koridorga joy sovib olib turib, hizbiylar namoz o'qiyapti deydi. Jahriy, o'sha bomdod ekan menimcha. Sabotaj. Musulmonlarning voqealikdagi bo'layotgan ishlarini oyoq osti qilishlik uchun chiqarilgan odamlar bular. Tushunyapsizmi? Namoz o'qish yaxshi, haq. Jamoat bo'lib o'qish yaxshi, haq. Nima deya olasan deydi ular. O'zicha katta ish qilyapti, lekin ishning tagida, ostida musulmonlarning umumiy manfaatlariga zarba berish yotadi. Bularning faoliyatida shu yotadi. Mana shu faoliyatni Mahmud nima deyapti? Oli Imron surasining 104-chi oyati shu faoliyat deyapti. Musulmonlarning ishlarini oyoq osti qilishlik uchun qilgan faoliyatlari emishki, oyati karimadagi buyrug'imish. Hizb-i Tahrir bo'lishlik farz amallardan emish. Bu yomon narsa, birodarlar. Mana bu o'ta xatarli narsa. Chunki islom nuqtai nazaridan, shariat nuqtai nazaridan buning xatari og'ir. Ichimizda turibdi chunki bular. Biz kelishib bir musulmonlar manfaat uchun, butun musulmonlarning maslahati, manfaati uchun bir ishga kelishsak, bular shundoq chiqadi-da, hamma ishni oyoq osti qilishlik uchun tayyor ichimizdagi qo'g'irchoqlar, ya'ni buni ya'ni farqiga borish kerak. U ba'zilar aytadiki, muloyim gapiryapti, og'ir bosiqlik bilan gapiryapti.
buni tanlashganda shunaqa qilib atrofida maslahat qilishgan shunaqa mana shu usul bilan borasan deyishgani ham bo'lishi mumkin. Lekin birodarlar, muloyim gapiradigan, og'ir bosiqlik bilan gapiradigan qotil baribir qotil. Muloyim gapirsa qotilligi oqlanib qolmaydi. Og'ir bosiq bo'lsa uning o'g'riligi oqlanmaydi. U o'g'ri u. U qotil u. U jinoyatchi u. Qanaqa o'zini axloqli ko'rsatmasin. Kostyum shim kiyib yoki eng chiroyli sallalarini o'rab uzun ko'ylaklarni kiyib olgan bo'lsa ham u jinoyatchi. Shariatga muvofiq amal bo'lmasa uning gapi shariat hisoblanmaydi. Hizb bo'lish hech qachon shar'iy asosga suyanmagan. Sotsiologlarning inqilobiy fikrlariga suyangan. Said Qutb bunga aytgan. Taqidun Nabahoniyga. 100 yil harakat qilsang, biz boshlagan ishni boshiga kelasan degan. Tih vodiysida sizlar degan. Tih degan vodiy Qur'oni Karimda bor. Yatihuna fil ard deydi Alloh taolo. Ya'ni Bani Isroilning bir qavmiga Muso alayhissalotu vassalom Quddusi Sharifga kirishlikni buyuradi. Quddusi Sharifga kirishni. Murganda ular kirmaydi. Har turli ishlarni qilishadi. Xullas, oxiri Alloh subhanahu va taolo ularni Tih vodiysiga sarson qilib qo'yadi. Yatihuna fil ard, shu yatihun degani dejavyu, fransuzchada dejavyu deydi. Bir ishni qaytadan qilaverish, qaytadan kelaverishga aytiladi. O'sha jamoat ertalab tayyorgarligini qilib, zodirohalasini yig'ib, safarga harakat qilib yo'lga tushadi. Ertalabdan kechgacha safar mashaqqati, chang yutib, chanqab, charchab, kechqurun uxlab qolishadi. Ertalab o'rnilaridan turishsa, kecha safar qilgan joydan qaytadan yana chiqib qolishadi. Shuni Tih vodiysi deyiladi. Qaytib kelaveradi, qaytib kelaveradi. 40 yil xor bo'lib shu jamoat yo'qib ketgan. Bularni ham shunaqa deyishgan, Tih vodiysidagi odamlar. Islom ummati boshlagan ishni barbod qilib, yana yangitdan boshlashga harakat qilaveradigan odamlar. O'zi g'ildirak kashf qilib bo'lingan, yana g'ildirak kashf qilamiz deyotgan odamlar. Buni uchun g'ildirak kashf qilgan odamlarni g'ildiragini buzib, sindirib, yangitdan g'ildirak qilaman degan odamlar. bir ming to'qqiz yuz ellik to'rt bo'lsa, hozir 66 yildan beri 65 yildan beri Tih vodiysida bu hizb. Yana uyalmasdan, hiç xijolat qilmasdan, rangi qizarmasdan, rangi qizarsa kerak-u, buni qora sepkili bosganligidan, yangi homiladan qutulgani uchun rangi bilinmayapti Mahmudni. Lekin farz amal bu deyapti. Islom ummatiga qo'pol qilib aytganmiz o'sha paytda ham. Biror dona foydasi yo'q bularni. Biror dona hizb tahrirni hech bitta foydasi yo'q. Bular yoshlarimizni qalbida dardi bor, g'ami bor musulmonlarni qurbon qilishlik uchun mana shunaqangi haligi reaksion fikrlar bilan bulg'ashga harakat qilishgan. Hech kim amal qilmayapti, sen haqiqiysan. Mana bu oyat senga nozil bo'lgan. Shuning uchun sen mahkam turgin deb ularni halokatga sudragan har doim. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala tulqu bi aydikum ila tahlukati" degan. O'zingizlarni o'zingizlar halokatga tashlamanglar degan. Buni ikki xil ma'nosi bor. Bittasi shariatga amal qilmaslik ham halokat. Shariatning asoslariga amal qilmaslik halokat shu. Buni ko'ra bila turib shariatni bilmaydi. Masalan, Mahmud shariatni bilmaydi, bu aniq. Chunki bilganda edi, haqiqati bor odam qo'rqmaydi. Xohlagan joyda, xohlagan vaziyatda din uchun agar dardi g'ami bo'lsa, shariatni bilsa, faoliyati shaxsiy manfaati uchun bo'lmasa, chiqaveradi u. Haqni izhor qilish imkoniyati. Bizni qancha minglab odamlar auditoriyamizda bor. Shu bizning auditoriyani o'ziga moyil qilish uchun qani imkoniyat? Nimaga chiqmaydi? Ilm yo'q. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mahmudga ergashayotganlar shariatga ergashmayapti. Uning Hizbut Tahrir degan partiyasiga ergashayapti. Bu halokat bu. Ikkinchi ma'nosi halokat ko'zingizga ko'rinib turibdimi? O'shanga o'zingiz tashlamasligingiz kerak. Bu ma'nosi ham bor.
Chunki bu ma'noni quvvatlaydigan boshqa oyat bor. Wala taqutulu anfusakum. Innalloha kana bikum rahima. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar. Chunki Alloh taolo sizlarga o'ta mehribon, rahimli zot. Alloh insonni o'zini o'zi o'ldirishlikka, mashaqqatli ishlarni qilishlikka buyurmaydi. Shariat insonni yengillikka buyuradi. Endi shu joyda yana bir qiziq narsa bor. Hizb-i Tahrir jamoasi tafriqa jamoa. Ya'ni nima deyapti u? Ahli sunnadan boshqa degani emas-da deyapti. Boshqa u, ahli sunna emas u. Aqidada, tushunchada, fiqhda ahli sunnaga muxolif. Buni isboti bor. Bu mavzuga kirishmaymiz. Juda katta gap bu. Shu kunga qadar Hizb-i Tahrirning aqidada, masalan, qazo qadar masalalarida. Qazo nima desangiz, qadarni aytadi ular. Qadar nima desangiz, qazoni aytadi. Ya'ni sar biladiganlari teskari bo'lib qolgan bularda. Fiqhiy masalalarda, tushuncha masalalarda, masalan, ohod hadislar hujjat emas degan gapni Mu'tazilaning gapini bular gapiradi. Biz nima deymiz? Ohod hujjat, lekin yaqinni ifoda qilmaydi deymiz. Buni ilmiy istilohi bor, bunga kirishmaylik. Maqsad bularning tafriqa jamoa ekanligi. Ahli sunna 1400 yildan beri kelyapti, bular 66 yil oldin maydonga chiqib, biz yangi bir jamoamiz deb tafriqa o'zlariga nom qo'yib olishdi. Bu nom bilan kirgan odamlarni qasamiyot qildirib, o'zlarining partiyalarga kirgizishdi. Qasam ichib qo'yganman, qayta olmayman deb odamlar 20 yillab umrini fido qildi. Bu fidokorlik shariatga muvofiq bo'lganda maqtovga sazovor bo'ladi. Shariatga muvofiq emasmi? Buni ahmoqlik deyiladi. Men birodarlarimizni ahmoq demoqchi emasman, bu ilmsiz jaholat bilan kirganlarni. Ko'zi ochilganlari qaytyapti. Men shaxsan ba'zilari bilan gaplashdim, qo'limda shuncha odam hizbiy bo'lgan, nima deyman Allohning huzurida deb yig'layapti odamlar. Men endi o'sha hizbning razolati, pastkashligi, iflosliklarini oshkor qilay deb ertayu kech hizbni ta'sirlangan odamlarni orqaga qaytarish uchun harakat qilib yurishibdi. Ko'rdim, gaplashdim shunday odamlar bilan. Alloh ularning faoliyatiga katta xizmatlariga ajr bersin. Hafizullohni o'zi ham xuddi shu gapni gapiryapti. Mana endi shuncha odamga javobgar bo'lib qoldim. Buni ziddiga harakat qilishim kerak. Deb. Ya'ni birodarlar, Hizb-i Tahrir jamoasi tafriqa, alohida bir firqa ajrab chiqqan ahli sunnaga aloqador emasligi tortishilmaydigan masala. Tortishaman degan odamga tayyorman. Hizb-i Tahrirning ahli sunnadan emasligini isbotlashlik masalasida kim bor? Chiqsin, bahslashamiz. Gap yo'q. Endi o'sha Oli Imron surasi 104-oyatni o'zi hizbga aloqador deyapti-da, 105-oyatni o'qisangiz, Hizb-i Tahrir jamoasini adashgan firqaligiga dalolat qiladigan oyat. 105. Uni o'qimayapti. Bularning faoliyati shunaqa o'zi. O'zining faoliyatiga zid bo'ladigan gaplar kelganda o'qishmaydi, berkitib o'tib ketishadi. Davomini qarang. A'ud billahi minashaytonir rojim. Wa la takunu kallazina tafarraqu wa ixtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adzabun 'azim. Wa la takunu كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات hujjatlar, dalillar, bayyinotlar kelgandan keyin ixtilof qilgan, tafriqalarga tushgan odamlardek bo'lmanglar. Kim ushnaqangi ixtilof, tafriqa yo'llarini, yangilarini ishlab chiqsa, yangi tafriqa jamoa bo'lib olsa, o'ziga o'zi yangi nomlarni qo'yib, falon firqadanmiz, falon partiyadanmiz deb olsa, shar'iy ma'noda. Siyosiy ma'noda gapirsa, bizni gapimiz yo'q. Xohlasa o'zini demokratik partiya deb olsin, xohlasa o'zini islom partiyasimiz desin, u boshqa narsa, u siyosiy faoliyat u, ularning ishi. Biz uni diniy ma'noda baholamaymiz. Lekin Hizb-i Tahrir bo'lish farz degan odam, birodarlar, diniy da'vo qilyapti. Bu partiya Hizb-i Tahrir partiyasi diniy partiya deyapti. Ya'ni shariat buyurgan partiya. Farz deyapti. Tafriqa mı? Tafriqa. Kim bunaqa tafriqa qilsa, unga alamlantiruvchi azob bor deyapti Alloh taolo.
va ulayka lahum azabun azim. Azim, ulug' azob bor. Qur'oni Karimda 9 ta joyda menimcha azim kalimasi kelgan. Azim degani buyuk degani. O'ta ulug' azob. Allohning azobini ichida, azoblarini ichida xorlovchi azoblar bor. Ha? Xor qiluvchi yoki boshqa ma'noda azoblar bor va ulug' azobi bor. Azabun azim keladi. Jahannamning azobi azim keladi. Allohning sifati azim, sadaqallohul azim. Allohning sifati ulug' va ayollarning makrini ham Alloh taolo azim degan. Inna kaydakunna azim. Ayollarning makri ham ulug' degan. Endi bir inson nomidan lekin shu azim kalimasi bor. Tafriqa qilgan ahli sunna val jamoaning yo'lidan ajrab chiqib o'zi bizning partiyamizga a'zo bo'lish farzi kifoya deb da'vo qilgan odamlar tafriqa qilayotgan odamlar. Va bu tafriqadagilarni da'vosiga ko'ra Oli Imronning 104-oyati dalilimush, 105-ni o'qisangiz ularning dalillari o'zlariga qarshi ishlab qolyapti. Tafriqa qilmang u. Hizbga moyil bo'lgan, atrofida o'ralashib yurganlar. Haqiqatni yetkazyapmiz, bayyinot bular. Oyatni tafsirini aytib berdik. Hizb haqida hech gap yo'q o'tdi. U bir jamoat kim bo'lsin, buni yana boshqa tafsirlari bor. Qurtubiyda o'qisangiz, Qurtubiyda boshqa qiroatni keltirib aytganlarki, amru ma'ruf nahiy munkar qilishlik har kimni o'z doirasida farz deganlar. Qurtubiyda. Va amr ma'ruf nahiy munkar qilishlik uchun ulamolar jamoasi bo'lishligi farz deganlar. Ulamolarga urg'u bergan u kishi. Bugun masalan O'zbekistonda amr ma'ruf nahiy munkar qilayotgan jamoat bormi? Bor. Imomlarimiz amr ma'ruf nahiy munkar qilayotgan jamoat, ya'ni keng miqyosda bir jamoat bo'lib qilayotgan amr ma'ruf bor. Juma kuni amr ma'ruflarimiz bor, to'g'rimi? Har juma kuni. To'ylarda, ihsonlarda, janozalarda amr ma'ruflar bor. Undan tashqari butun ummat, butun islom insonlari, musulmonlar o'zlari ko'rib turgan munkarni o'zgartirishliklari darajasida amr ma'ruf qilishlari kerak. Man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi va illam tastati' fa bilisanihi va illam tastati' fa biqalbihi va zalika ad'aful iymon. Boshqa bir rivoyati bor. Bundan keyin umuman xardal miqdorida ham iymon qolmaydi deganlar. Kim bir munkarni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartirsin. Agar illam yastati degani imkoniyati yetmasa, qo'l bilan qaytarishi imkoniyati yo'q odam qo'l bilan qilmaydi. Chunki qo'l bilan qaytarishi imkoniyati bo'lmagan odam qo'l bilan harakat qilsa, u munkar kattalashib ketadi. Ko'payib ketadi. Va ummatga zarar beradi. O'shaning uchun fa illam yastati deyaptilar. Agar imkoniyati bo'lmasa, qo'lidan kelmasa, fa bilisanihi tili bilan aytsin. Va hadis to'xtagani yo'q. Va illam yastati agar tili bilan ham kuchi yetmasa, nima qilsin? Fa biqalbihi qalbi bilan o'shani inkor qilsin. U bilan birga bo'lib qolmasin. Munkarning yonida o'tirmasin. Bu ad'aful iymon, uchinchisi eng zaif iymonli insonning vaziyati. Buni endi shartlari bor birodarlar. Masalan deylik, jamiyatda bir zarar mavjud. Zarar mavjud, nima qilinadi desa, ad-dararu yuzal deydi. Qoida bu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dan Ibom Nasaiyda rivoyat bor. Adashmasam yo Nasaiy yo Abu Dovudda. Aytadilarki, la darara va la dirar. Zarar berish ham zararga zarar bilan javob qaytarish ham yo'q. Musulmon bunaqa qilmaydi. Zarar keltirmaydi va zararga zarar bilan javob qaytarmaydi. Masalan, musulmonlar tovoq soyida namoz o'qishlikka imkoniyat topolmay turdi. Bir kishi bilan gaplashib, namoz uchun imkoniyat topishgan zahoti hizbiylar chiqib azon aytdi. Nima bo'ldi? Islom ummatiga zarar bo'ldi. Va zolimlarga qilayotgan faoliyatlari uchun bahona tug'ildi. Bu biz musulmonlarga nisbatan buni qamagin deyishligimiz zolimi tarafini olgan bo'lmaymiz. Biz mana bu ichimizdagi, o'zimizni ichimizdagi qo'pol ma'nodagi quloqlarni qulog'idan tortib qo'yishimiz kerak.
Nima demoqchi? Voy! Nazoratchilar! Namoz o'qiyapti musulmonlar! Deyapti. Lekin kalima Allohu akbar deb yangrayapti. Kalima Allohu akbar deb yangrayapti, ma'nosi quloqlik qilyapti boshqalarga. Tushunyapsizmi? Zarar keltiryapti musulmonlarga, zarar beryapti Hizbut Tahrir. Ularni jamiyatdagi ham faoliyati xuddi shunaqa. Xuddi shu. Nima qilib bo'lsa ham ularning faoliyatlarini sabotaj qilishlik uchun tashkil qilingan jamoat. Zarar ketkaziladi. O'sha abdor la darara va la diror qoidasidan 6 ta boshqa qoida kelib chiqqan. Birinchisi zarar ketkaziladi. Masalan, jamiyatda bir zarar bor. Nima qilib bo'lsa ham ketkazish kerak. To'g'rimi? Imkon darajasida o'sha zararni daf qilish kerak. Bunga bir jamoat ajrab chiqish kerak. Qo'li bilan qila oladigan qo'li bilan, tili bilan qila oladigan tili bilan, bo'lmasa qalbi bilan buni inkor qilish kerak. Zararga qarshi turishimiz kerak. Endi ko'rdingizki, zararni ketkazishlik hodisasi voqealikda boshqa zararni olib keladi. Bir zarar turibdi, uni ketkazaman deyapsiz-da, harakat qildingiz, urindingiz. Yig'ilib bir jamoat Hizbut Tahrir bo'lib olib, mana shu zararni biz daf qilamiz dedi, bo'yniga oldi. Natija nima bo'ldi? Zarar kattalashib ketdi. Nima bo'ladi desa, ulamolar yo'q deyshadi. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketkazilmaydi. O'sha zararga ummat o'rganib turibdi hozir. Boshida tashvish, muammo, problema bu. Lekin buni ketkazib, yangi bitta shunga o'xshagan zararni yana tashkil qiladigan bo'lsa, ulamolar aytadiki, yo'q, to'xta deydi. Birinchi zarar turaversin hozir deydi. Yangi zarar tug'dirmasan, ummatning nomidan gapirishga haqqing yo'q seni deyishadi. Yana boshqa zararga tegishli 3-chi qoida ahaffud dararayn deyiladi. Ikkita zarar jamiyatda bor. Ikkita zarar. Bir zararni ikkalasini qilishga majbursiz. Ikkalasini qilishga majbursiz. Shunda zarari yengilrog'ini zimmaga olinadi. Buni misoli, masalan, bir odam qorni och. Ovqat yemasa o'ladi. O'lim xavfi bo'lib turibdi. Oldida cho'chqa turibdi. Cho'chqani yeyish ham harom, u ham zarar. O'lim harom, u ham zarar. Nima qiladi desa, yengilrog'ini qiladi. فَمَنْ اِضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ Kim majbur bo'lib qolsa, o'sha harom qilingan narsalarni Alloh taolo zikr qilgandan keyin majbur bo'lib qolsa, iztiror, famanit turra, o'sha mustar bo'lib qolsa nima qiladi? G'oyra bag'in haddan oshmasdan, vala adin chegaradan chiqmasdan yeydi. Bu ham zararida yengil zararni zimmasiga oladi. Bu qoidalarni bilmagan odam Allohu akbar deb azon chaqirganga o'xshaydi, aslida quloqlik qilayotgan bo'ladi. Men buni misol tariqasida tashbih ma'nosida aytayapman. Balog'atni tushungan, aqli raso inson bilib turibdi nima demoqchi bo'lganligimni. Lekin mahmudlar buni tushunadigan saviyada emas. Ular kilitlangan, kalla kalit bo'lib qolgan, quplanib qolgan. Nima bo'lsa ham, qanaqa holat bo'lsa ham o'zining hizbiy jamoasini oqlash uchun harakat qilaveradi. Chunki yeb qo'ygan. Yeb qo'ygan bular. Ichgan qasamini buzmayman deb qancha zarar yetkazdi odamlarga. Men ko'zimdan yosh keldi birodarlar. Ayol kishi, ona, bechora ona 20 kilo yukni qopni yelkasiga olib, o'sha zonalarda 2 kilometr joyga mashina kiritmaydi. Shuni 20 kilo yukni yelkasiga ko'tarib olib, sudrab oboryapti. O'g'lim o'sha yerda 18 yildan beri yotibdi. Bu kishi yotadilar shu yerda, biz ko'chada ishlab, ko'cha supurib, pul topib shu har ya'ni ovqat kiritadigan paytda shu ovqatini olib kelib beramiz shuni. Xizib bilan qamalganlarning birortasi, men sizga aytayapman, da'voyimga javob beraman. Qur'onni yodlagani yo'q o'sha 18 yillik qamoqxonasida. Imkoniyat bo'lganda ham o'qishgani yo'q, kutubxonalarning keyinchalik imkoniyat bo'lganda ham o'qishgani yo'q. Ular dinni o'rganish uchun g'am chekadigan odam emas, ular quplanib qolgan odamlar. Yetimishga kirgan onasini mehnat qildirib yurgan odamlar.
maishat qilib yotadi, yana zakaz yozar ekan uyiga. Ona menga 3 pachka sigaret jo'nating, yana disk jo'nating deyishar ekan. Haligi disketekalarni disklari bo'ladi-yu. Yozishar ekan shunaqa uyalmasdan. Bular qanaqasiga oyatning ma'nosiga tushadigan odamlar, qanaqasiga? Qanaqasiga zararni miqdorini o'lchay oladigan saviyasi yo'q odam qanaqasiga zararni ketkazishlik da'vosidagi odam bo'ladi? Biroz cho'zildi gapimiz, lekin kerak bu. Odamlar savol beryapti-da chunki. Va boshqa odamlar ichida yangi dinni, shariatni o'rganayotgan odamlar bular haq gapiryapti degan aldov bilan ularga moyil bo'lmasligi uchun haqiqatni aytishimiz kerak. Haq gapning har doim ma'nosi haq bo'lavermaydi. Haq gapning har doim ham ma'nosi haq bo'lavermaydi. Bu gapim yuqoridagi tashbihimga misol. Kelishib olishib namozni o'qib olamiz jim, faqat hamma jim tursin. Kelinglar desa, o'chiqib olib Allohu akbar, Allohu akbar deb azon aytibdi. Azonning ma'nosi Alloh ulug' degani. Alloh ulug' degan ma'nosi bor. Lekin bu ma'no u joyda ifodasi bu ma'no emas. Bu logikasi buning. Logo ma'nosi. Mono ma'no bor, logo ma'no bor. Logo ma'nosi ey nazoratchilar, biz namoz o'qiyapmiz jamoat bilan. Kelinglar bizni qo'lga olinglar degan bu. Ma'nosi shu. Va buni Hizb Tahrir 20 yildan beri qilib keldi shu kungacha. Tavba qilganlar ko'zi ochildi bugun, lekin Mahmud yana shu faoliyatga urg'u beryapti, shu faoliyatga gaz beryapti. Bilib qo'yinglar, ehtiyot bo'linglar bulardan. Alloh subhanahu va taolo bularning ahmoqona, nodonlarcha qilayotgan faoliyatlaridan ehtiyot bo'linglar. Bularda yana bitta narsa bor. Masalan, O'zbekiston haqida gapiryapti. O'zbekistonda bir muammo bo'lsa, bular do'ppisini osmonga otadi. Nimaga? O'zlarining qilayotgan faoliyatlar o'sha muammolarni yoqilg'i sifatida ishlatishadi. Tarixdan barcha adashgan tafriqa firqalarining barchasining faoliyati shundan iborat bo'lgan. Muammo bularning yoqilg'isi. Farg'onani hokimi ro'molingni og'zinga tiqib qo'yaman degan gapni gapirib, bu ovoz tarqasa, Mahmud Tuxursan bo'lganini qarang, voy voy voy, to'y bo'lib ketdi Mahmudga. Do'ppilarini osmonga otdi. Do'ppisi yo'q endi-da, otdi osmonga. Shlyapasini aytgancha, acha shlyapasi bor ularni. Osmonga otyapti. Ha, mana ko'rdinglarmi? Dorul Islommush O'zbekiston. Hokimi ro'molini og'ziga tiqib qo'yadigan davlat Dorul Islom bo'lamish. Xursand bo'ldi, chunki Dorul Islom masalasida to'pishga kirib qolib, kalamushni suyib yeydigan darajaga borib qoldi uni. Ya'ni ochligidan shunaqa darajaga tushdi u. Endi hokim bunaqangi bir shaxsiy gap gapirib, o'zini faoliyatini noto'g'ri gapni gapirsa, Mahmud xursand bo'lishini ko'rsanglar, bay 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 bay. O'zi tuqqandek xursand bo'ldi, ya'ni o'g'il ko'rgandek xursand bo'ldi. Lekin tuqqani o'lik tug'ilgan jinsi yo'q bid'at edi uni. Buni ogohlantirib qo'yalik dedik. Shuning uchun birodarlar, muammolar o'zimizniki, o'zimiz hal qilamiz inshaalloh robbil alamin. Bizga Mahmudni muammoni gapirib berish kerak emas. Muammoni o'zimiz ichida turibmiz, buni inshaalloh robbil alamin asta-sekinlik bilan hal qilamiz. Lekin bu faoliyat orqasidan yana yangi muammolar rejasini tuzayotgan Mahmudga o'xshagan bid'at homiladorlariga aldanib qolmanglar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.